eliqada tumanining sarabiy yol fuqarolar yig'inida 8 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi faoliyat yuritib kelmoqda yoshlarning bilim egallashi ularni komil inson bo'lib voyaga yetishini ta'minlash maqsadida faoliyat olib borayotgan ushbu maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashi maktabda barcha maktablar qatori joriy yilning 4 sentyabr kuni yangi 2023-2024 o'quv yili boshlanishi rejalashtirilgan va maktab binosi bunga hozirda hozirdanoq tayyor deish mumkin sababi maktab binosida yangi o'quv yili uchun barcha tayyorgarliklar olib borilgan maktabning tashqi qismi obodonlashtirish ishlarini boshlab har bir sinfxonasiga yangi o'quv yili uchun qayta pardozlash ishlari amalga oshirilib maktabga kiraverishdan boshlab faqatgina o'quvchilarni kutmoqda ekanligini bilish mumkin maktab fayllari yo'laklari sinfxonalari tasvirlarimizda ko'rib turganingizdek yangi o'quv yilida o'quvchilarning zamonaviy barcha qulayliklar yaratilgan ta'lim dargohida tahsil olishini ta'minlashga xizmat qilishga tayyor qalbi beg'uborlikka to'la bilim olishga ishtiyoqi yuqori bo'lgan birinchi sinf o'quvchilarining bilim olishga bo'lgan ishtiyoqini oshirish maqsadida ular tahsil oladigan sinfxonalar ular uchun mos stol stullar bilan to'liq ta'minlash bilan birga o'quv predmetlari uslubiy qo'llanmalar bilan devoriy ishanmalar bilan boyitilgan bu sinf xonalarini ko'rgan bundan o'ttiz qirq yil oldin maktabni tugatgan insonlarning bugungi erkalarga havas kelishi aniq sababi oldingi vaqtlarda o'quvchilar qanday sharoitlarda o'qishganini ko'pchiligimiz ota onalarimiz va buvi buvilarimiz aytib berishgan shuning uchun ham hozirgi yoshlarga ko'pchilik havas qiladi ular barcha sharoitlar yaratilgan yuqori bilim bera oladigan maktablarda tahsil olishmoqda bu yil esa ushbu maktabga onlayn tarzda qabul qilingan endigina maktab ostonasiga qadam qo'yadigan birinchi sinf o'quvchilari uchun prezidentimiz tomonidan ajratilgan sovg'alar ham yetib kelgan sovg'ada ikki turdagi daftar qalam ruchka rasm chizish daftari rangli qog'oz va qalamlar bo'yoq va yelim qalam o'chirg'ich hamda plastilin jami o'n ikkita o'quv predmeti mavjud va bu sovg'alar o'qishning ilk kunida maktabga ilk qadam qo'ygan o'quvchilarga taqdim qilinadi shuningdek ushbu maktabning katta sinf o'quvchilari uchun ham maktabda bu yil yangi imkoniyatlar yaratilgan maktabda katta sinfda o'qiydigan o'quvchilar uchun ham sinfxonalari keng shinam barcha stol stullar yetarli tarzda tayyorlangan va ularning kimyo biologiya odam salomatligi fanlari amaliy tarzda o'tishlari uchun va nazariy bilimlarini amaliyotda qo'llab ko'rishlari uchun laboratoriya xonasi tashkil qilingan elqor tumani 8 o'rta ta'lim maktabida 41 nafar o'qituvchimiz to'rt yuz nafar o'quvchiga ta'lim tarbiya berib kelmoqda Bu yilgi yangi o'quv yilida birinchi sinf keluvchi o'quvchilarimizga o'n ikki nomdagi prezidentimizni sovg'alari qabul qilinib olindi hamda ximiya biologiya xonalarida jihozlari to'liq ta'minlangan kuz qish mavsumiga tayyorgarlik bo'yicha sakson tonna zaxira ko'mirimiz mavjud buyilgi o'n birinchi sinf o'quvchilarimiz oliy ta'limga yigirma olti nafar o'quvchimizdan yigirma besh nafar o'quvchimiz Ali təlimə hujjatlarını təqdim etdi. Örtəçə balımız 82.6% təşkil edib durubdı. yangidan tashkil qilingan laboratoriya xonasida kimyo fonini ham biologiya fonini ham chuqurlashtirib amaliy tarzda o'tish uchun zarur uslubiy asbob uskunalar va qo'llanmalar odam va uning salomatligi fani orqali odam organizmini o'rganish uchun sun'iy tarzda tayyorlangan odam skleti uning ayrim organlari ham keltirilgan endilikda o'quvchilar ushbu laboratoriya xonasida yuqorida aytib o'tilgan fanlarni amaliy tarzda yanada chuqur o'rganish imkoniyatiga ega bo'lishadi maktab kutubxonasida esa bolalar adabiyotdan boshlab qoraqalpoq rus adabiyotlari badiiy kitoblar fan kitoblari yetarli tarzda barcha sinf o'quvchilari uchun ushbu ixchamgina kutubxonadan yangi o'quv yilida barcha kitoblarni topib mutolaa qilishlari mumkin bo'ladi sport zalida esa barcha sport anjomlari mavjudligi sababli jismoniy tarbiya fanini ham o'tib o'zaro turli musobaqalar o'tkazishlari mumkin boshlanishiga sanoqli kunlar qolgan yangi ikki ming yigirma uchinchi ikki ming yigirma to'rtinchi o'quv yilining kuz qish mavsumida o'quvchilarning issiq sinfxonalarida yaxshi bilim olishlari uchun ko'mir zaxirasi ham yaratilgan maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tomonidan maktab yangi o'quv yili uchun yigirma tonna ko'mir ajratilgan o'tgan o'quv yilidan ortib qolgan va yangidan ajratilgan mayda ko'mirlarni maktab ma'muriyati ishbilarmonligini ko'rsatib briket qilib tayyorlatishgan mayda ko'mirlar ham ziyo bo'lmay kuz qish mavsumida o'quvchilarning issiq sinfxonalarida xonalarda bilim olishlarini ta'minlashga xizmat qiladi deb o'ylaymiz guvohi bo'lganingizdek ushbu usbu qila tumanidagi sarabiy o fuqarolar yig'inida joylashgan sakkizinchi sonli maktabda yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari o'z vaqtida olib borilib yangi o'quv yiliga tayyor holatda turibdi ko'rilgan shuncha tayyorgarlikka mos tarzda yangi o'quv yilida maktab o'quvchilari yaxshi bilim olib kelajakka munosib avlod bo'lib ketishiga harakat qilsa kifoya